Assalomu alaykum. Kunning muhim voqea hodisalar tafsiloti bilan efirda hudud informatsion dasturi studiyada men Jamshid Hojakbarov. Prezident Shavkat Mirziyoyev joriy yilning 8-9 aprel kunlari Jizzax viloyatiga tashrifini amalga oshirib qaytdi. Unda davlat rahbari hududdagi ishlab chiqarish korxonalari va aholining yashash tarzi bilan yaqindan tanishdi. Shuningdek, viloyatda iqtisodiy ijtimoiy rivojlantirish vazifalariga bag'ishlangan videoselektor yig'ilishi o'tkazildi. Yig'ilishda mas'ullar oldiga qator masalalar qo'yilib, ularning yechimlari ham ko'rsatib o'tildi. Dastlabki reportajimiz mazkur tashrif tafsilotlariga bag'ishlanadi. Yig'ilishda davlatimiz rahbari barcha hududlardagi kabi Jizzax viloyatida ham katta o'zgarishlar bo'layotganini qayd etdi. So'nggi 7 yilda viloyatda 5 milliard dollar investitsiya jalb qilinib, 2500 ta yangi korxona ishga tushgan. Ularda 45 mingta doimiy ish o'rinlari yaratilgan. Tadbirkorlar soni 2 karra ko'paygan. Lekin hali foydalanilmayotgan imkoniyatlar, dolzarb masalalar ham bor. Shu bois tashrifdan oldin iqtisodiy kompleks vakillari tumanlarni chuqur o'rganib, viloyatda 57 ming ish o'rni yaratish imkoniyatlarini chamaladi. Umuman Jizzaxning 13 ta tumanda iqtisodiyotga turtki beradigan 100 ta imkoniyat va zaxiralar aniqlangan. Davlatimiz rahbari Jizzax viloyati iqtisodiyotini rivojlantirish bo'yicha qator tashabbuslarni ma'lum qildi. Viloyatda qishloq xo'jaligi imkoniyatlari katta, lekin eksport uchun yetarli mahsulot yo'q. Shu bois ekinlarni ko'paytirish bo'yicha yangicha tizim joriy qilinadi. Xonadonga paket qilib bergani uchun oilaviy tadbirkorlikdan 33 million so'mdan, biznesga birinchi qadam dasturidan 17 million so'mdan kredit ajratadi. Ikkinchisi viloyat bo'yicha tumanlarga biriktirilgan 64 ta bank filiallari bittadan yaxlit konturni tanlab olib, jami 500 gektar maydonda bir xil mahsulot yetishtirishni yo'lga qo'yadi. So'nggi yillarda Jizzaxda avtomobilsozlik vujudga keldi. Kelgusi 3 yilda 1 milliard dollar investitsiya hisobidan uning quvvatini yana 100 mingtagacha oshirib, 10 mingta ish o'rni ochish, mahalliylashtirish darajasini 50% yetkazish vazifasi qo'yildi. Sentyabrdan boshlab Sharof Rashidov, Paxtakor, Do'stlik, Mirzacho'l tumanlarini Jizzax shahri bilan bog'lovchi Irjar, Do'stlik Jizzax yo'nalishidagi teplovoz qatnovi yo'lga qo'yiladi. Buning uchun Narzullayev 3 oyda 80 kilometr uzunlikdagi Jizzax Do'stlik Irjar temir yo'lini yo'lovchi tashish talablaridan kelib chiqib qayta ta'mirlasin. Yig'ilishda uy-joy va mahalla infratuzilmasini yaxshilash masalalariga ham e'tibor qaratildi. Bu yil viloyatda 4500 xonadonlik 118 ta uy-joy qurish reja qilingan. Talab yuqori tumanlarda qo'shimcha uylar qurish, Jizzax shahridagi perinatal markaz va ko'priklarni ta'mirlash bo'yicha ko'rsatmalar berildi. Shundan so'ng prezident Zarbdor tumanidagi Lalmikor mahallasida bo'ldi. Qariyb 192 gektar maydonni egallagan mahalla dehqonchilik va chorvachilikka ixtisoslashgan. Bu yer 3700 nafardan ortiq aholi yashaydi. Mavjud 668 ta xonadonning barchasida tomorqa bor. Prezident tashrif chog'ida aholining yashash sharoiti va daromadlari bilan qiziqdi. Shuningdek, aholi dehqonchilik qilish uchun 126 gektar yer ajratilgan. Prezidentimiz tomorqa egalariga bu mevalarni sifatli yetishtirish ilmini o'rgatish muhimligini ta'kidladi. Bu loyihani kengaytirish, aholining xarid qobiliyatini oshirish uchun tomorqa egalari bilan banklar o'rtasida hamkorlikni samarali yo'lga qo'yish masalalari bo'yicha fikr almashildi. Tashrif chog'ida davlatimiz rahbari Zomin tumanidagi Jizzax organik chorvachilik klasteri faoliyati bilan ham tanishdi. Umumiy qiymati 200 million dollar bo'lgan bu loyiha 5 yil oldin ishga tushirilgan. Yirik majmuada ochiq va yopiq inshootlar barpo etilgan. Davlatimiz rahbariga klasterning yangi loyiha va rejalari haqida axborot berildi. Banklar orqali mahallalarga beriladigan moliyaviy xizmatlar to'plamida chorvachilikni ham nazarda tutish, ozuqa yemni ko'paytirish bo'yicha topshiriqlar berildi. Shuning bilan davlatimiz rahbarining Jizzax viloyatiga tashrifi yakunlandi. Bugun erta tongdan muborak Ramazon hayiti, ezgulik, mehr oqibat, shukronalik bayrami sifatida qarshi olindi. Jami masjidlarda Ramazon hayitining fayzu barokati, yurtimizda islom madaniyati va qadriyatlariga beriladigan e'tibor, bebaho ne'mat, tinchlik va osoyishtalikning ahamiyati haqida amru ma'ruf qilindi. Jamoat duoga qo'l ochar ekan, bugungi kunlar uchun shukronalik bildirilib, muqaddas vatanimiz, qalbi ezgulikka to'la xalqimiz haqqiga duolar qilindi. Bugun erta tongdan yurtimizdagi deyarli barcha ko'chalar qo'liga joynamoz tutib hayit namozini ado etish uchun masjid tomon borayotgan odamlar bilan to'ldi.
Jumladan bugun Toshkent shahridagi 121 ta masjidda musulmonlar hayit namozini ado etishdi. Biz ham bu jarayonlarni bevosita manzillardan kuzatdik. Soat millari 5:55, biz esa poytaxtimizdagi Minor jome masjididamiz. Bu yerda ko'rib turganingizdek, shahrimiz aholisining 10 mingga yaqini hayit namozini ado etish uchun yig'ilmoqda. Hammamiz xursandmiz. Mana uch avlod bo'lib, otam, o'zim, farzandlarim bilan keldik. Juda ham kayfiyatimiz yaxshi. Allohga shukr. Kelamiz aka-ukamiz. Mana shu mahallada katta bo'lganmiz. Mana shu hayit namozini ko'rishamiz, quchoqlashamiz. Bu kunlarga yetkazganiga shukr. Bugun respublikamiz bo'ylab 2076 ta masjidda hayit namozlari ado etilgan bo'lsa, ibodat uchun kelgan fuqarolarimizning xavfsizligini ta'minlash uchun 12374 nafar ichki ishlar organlari, 2771 nafar milliy gvardiya va 2622 nafar favqulodda vaziyatlar vazirligi xodimlari va harbiy xizmatchilar jalb etildi. Hammamiz sog'-salomat bo'laylik, kelasi yildagi ham mana shunaqa ulug'a ham kunlariga yetkazsa. Shu o'rinda Mening yurtim telekanali jamoasi ham aziz yurtdoshlarimizni muborak Ramazon hayiti bilan muborak bod etadi. Hayitingiz muborak bo'lsin. O'zbekiston Milliy media birlashmasi boshqaruv raisi, O'zbekiston jurnalistika va ommaviy kommunikatsiyalar universiteti rektori Sherzodxon Qudratxo'ja Konrad Adenauer jamg'armasining markaziy Osiyo bo'yicha mintaqaviy vakili Andrey Algermisen bilan uchrashdi. Mazkur uchrashuvdan ko'zlangan maqsad jurnalistika sohasida O'zbekiston va Germaniya o'rtasida media hamkorlikni yo'lga qo'yishdan iboratdir. Jarayonlardan muxbirimiz xabar qiladi. Ikki tomonlama uchrashuv dastlab universitetda talabalar uchun yaratilgan imkoniyatlar bilan tanishishdan boshlandi. Konrad Adenauer jamg'armasining Markaziy Osiyo bo'yicha mintaqaviy vakili Andrey Algermisenga tele va radio studiyaning imkoniyatlari ko'rsatildi. Universitetni kelib ko'rish imkoniyati berilganidan juda xursandman. Ushbu oliygohning zamonaviyligi menda juda katta taassurot uyg'otdi. Bu yerda shunga guvoh bo'ldimki, talabalar amaliyot va nazariyani bir-biriga bog'lagan holda o'rganishlari mumkin ekan. Germaniyada ham bugungi kunda jurnalistika sohasida ta'lim beruvchi universitetlar talay. Shu sababli ham bugungi kunda O'zbekiston bilan nafaqat bu borada balki boshqa ko'plab, masalan, iqtisodiy, savdo-sanoat hamda madaniy hamkorlikni yanada kuchaytiryapmiz. Davlatingiz rahbarining o'tgan yili Germaniyaga tashrifi ham davlatlarimiz o'rtasidagi munosabatlarni qanchalik muhim ekanligini ko'rsatdi. Shundan so'ng tomonlar o'rtasida ikki tomonlama muzokaralar bo'lib o'tdi. Uchrashuvda Konrad Adenauer jamg'armasining O'zbekistondagi faoliyati e'tirof etildi va media sohasidagi istiqbolli loyihalar yuzasidan fikr almashildi. Suhbat chog'ida kelgusida yosh jurnalistlar, soha mutaxassislari va media vakillari uchun hamkorlikda treninglar va o'quv kurslarini amalga oshirishga kelishib olindi. Murod Berdiyev, Davron Zufarov, Hudud informatsion dasturi uchun. Respublika yoshlar ovozi tanlovi mana bir necha yildan buyon jonli ijroda qo'shiq kuylay olish imkoniyatiga ega yigit-qizlarni kashf etib kelmoqda. Ushbu loyiha baxshichilik, an'anaviy ijro, opera va estrada yo'nalishlarida ovoz imkoniyatlari keng 18 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan iqtidorlilarni yuzaga chiqaryapti. Joriy mavsum doirasida mazkur tanlovning tuman, shahar bosqichlari boshlandi. Muxbirimiz ayni jarayonlardan mavzuni davom ettiradi. Sahnada yangrayotgan baxshichilik dostonlari, milliy va estrada musiqalari, opera asarlari, bularning bari haqiqatdan ham buzatov kashf etayotgan iqtidorlar. Yana ham aniqrog'i buzatovlik iqtidorlaridir. Ko'rishingiz mumkinki, Bo'zatov tumanida o'tkazilgan yoshlar ovozi tanlovining tuman bosqichiga yaxshigina tayyorgarlik ko'rishgan. Kimlar uchundir bu ilk qadam bo'lsa, yana kimlardir oldingi safardan xulosa qilib, tanlov uchun hozirlangan. Yoshlar ovozi festivalini baxshichilik jurnalisti bo'yicha qatnashib o'tirman. O'tgan mavsumda bir qancha xato kamchiliklarimiz bo'lib, sol jengizga erishalmadik. Buni o'sha yili bo'lsa, xudo xolasa, yaxshi kuchli tayyorliklar bilan qaytadan qatnashib o'tiramiz. Barcha qatnashuvchilarga umid yor bo'lsin. Elimizda har doim shunday festivallar ko'rikdan bo'lib turishini tilaymiz. شما
Shuni ham tan olish kerakki, Bo'zato Fest chin ma'noda Bo'zato tumanining brendiga aylanib, uni butun respublika bo'ylab tan oldi. Navbatdagi vazifa esa ana shu nomga munosib bo'lishdir. Жасларның көп қатламы регистрациядан өтілген, яғни олар мәхәлле, сектор һәмде сол екі басқышта өзінің білімін, көнілікпесін, талантын жүзеге шығарған жасларымыз бүгін районлық басқышта талантларын сыннан өткізбекте. Төртте юнәліш бойынша 3 та яш тайфасында белләшәйоткан 42 та нафар иштирокчыларны қолдап-қуватлаш мақсадыда уларның яқыннары һәм манзылда хәзер унозыр. Һәр даим соның шундай концертләре бергән қоспан нистушын өзім соның арнау түрде келіп көріп, тыңлап, зауқланып қайтамын. Бүгінде шықты жақсы өнер қозғайды. Сол өнерінен, кәсібінен жаңа таңдалған тарау бойынша жақсы нәтижелерге ерісуге тілектеспін, һәм бұған күш қуат тілеймін, бәрі өзім қолдап қуатлаймын. Шартлар бажарылды. Іштирокшылар өз қабілеттерін намайыш еттілер. Бір-бірден істедотлы жастарды бақылаш хам осон емес әлбәттә. Мен бұл жастар қауазы фестивалында 16-22 жас аралығында қатынастым, һәм сыйлы бірінші орынды алуға мессер болдым. Ендігі инновация республикалық басқышқа жақсылап даярланып, бірінші орынды алуға қарекет етемін. Біз ата туманның істедотлы жастары енді таңдаудың Қарақалпақстан басқышында өз туманы шарафына қымай ақыладылар. Айдан Алғанбергенова, Али Худайбердиев, Қарақалпақстаннан. Urganch shahridagi yoshlar markazi bu gal yangi iste'dodlarni kashf etishga xizmat qilayotgan yoshlar ovozi tanloviga mezbonlik qildi. Katta sahnalarda o'z san'atini namoyon etishlari uchun imkoniyat berayotgan tanlovda Urganch shahri bo'yicha 3589 nafar yoshlar ishtirok etish uchun onlayn tarzda ro'yxatdan o'tgan. Mart oyidan start olgan loyihaning mahalla hamda sektor bosqichlarida saralangan 48 nafar yigit-qizlar shahar bosqichiga yetib keldi. Yoshlar ovozi tanlovida birinchi marta ishtirok etdim. O'zim Urganch ixtisoslashtirilgan maqom internatida o'qituvchiman. Bu yerda estradadan o'zimni sinab ko'rdim. Xo'sh, bugungi sahnadagi ijro qanday bo'ldi? Menimcha yaxshi bo'ldi. Bolalikda o'rganganlarim, qolaversa o'zimda bo'lgan qiziqish, iste'dod, talant, o'shalar sababli hozir men o'zimni omadimni, baxtimni, ovozimni sinab ko'rmoqdaman. Xo'sh, ko'nglingizdagidek ijroni chiqara oldingizmi bugun sahnaga? Tomog'im og'rigan. O'shaning uchun hammasini navbatga olib 70 ga o'tdi. 70% yoqdi, 30% jam tali yoqmadi. O'zbekistonni nechun sevmaman, bo'lar jannat. Men yuzmadim. 2021 yilda respublika bosqichiga chiqqanman, ammo g'olibni ko'lga kirita olmaganman. Hozirda 2024-chi o'tkazilayotganida finalga chiqib, birinchi o'rinni olishni niyat qilib qo'yganman. Har bir sektordan iste'dodli deb topilgan ishtirokchilar 3-chi bosqichda yana bir bor o'zlarini namoyon etib, ulardan 12 nafari viloyat bosqichiga yo'llanma oldi. Shahnoza Qalandarova, Malik Kengasov, Xorazmdan. Yoshlarning chinakam ma'noda iste'dodlarini, asosiysi yangi ovozlarni kashf etayotgan tanlovning tuman bosqichi Yuqori Chirchiq hududi yoshlarini ham bir manzilda birlashtira oldi. Unda jami 4 ta sektordan 64 nafar iqtidorli yosh o'z ovozlarini yangi maydonda sinab ko'rishdi. Yaxshi shogird bolalar chiqarish men hozirgi eng birinchi maqsadim, chunki bizda bu O'zbekiston Respublikasida yashovchi qozoqlar ichida bu yo'nalishga qiziqadiganlar juda kam. Bizdan oldingi ustozimiz uje yoshlari 60-65 ga kelib qoldilar. Hozir meni yoshim uje 27-30 da, yaqinda xudo xolasa eng munosib shogird tarbiyalashimiz kerak. Ishtirokchilar orasida musiqa olamiga allaqachon kirgan, sozning sehrini yaxshi tushunganlar ham bor. Baxshichilik, an'anaviy ijro, opera va estrada yo'nalishlarida munosib ovozlarni saralab bergan tanlovning tuman bosqichi ana shu tarzda yakunlandi. G'olib va sovrindorlarga tashkiliy jamoaning diplom hamda esdalik sovg'alari topshirildi. Xabaringiz bor, davlatimiz rahbari tomonidan ilgari surilgan yashil makon umummilliy loyihasi doirasida yiliga 200 million tub daraxt va buta ko'chatlarini ekish belgilangan edi. Ayni kunlarda respublikamiz bo'ylab loyiha doirasida bahorgi daraxt ekish tadbirlari davom etmoqda. Yashil makon bu kelajak avlod oldidagi bizning majburiyatimiz shiori ostida o'tkazilayotgan umummilliy tadbiri shimoliy g'arbiy harbiy okrug hududida ham davom ettirildi. Navbatdagi lavhamizda shu haqda so'z boradi.
Harbiy xizmatchilar tomonidan uyushqoqlikda ko'chatlarni ekish jarayonida aynan o'lkamizning shimoliy hududlari ob-havosi va tashqi muhitiga moslashuvchan, yillar davomida o'sib, yashovchanlik qobiliyatini namoyon eta olgan, qumli va sho'r yerlarga hayot baxsh eta oladigan daraxtlarni ko'proq ekilishiga ahamiyat qaratilmoqda. Shimoli harbiy okrug qo'shinlari qo'mondonligi tashabbusi bilan Nukus garnizonidagi mevali va manzarali daraxt ko'chatlari ekilishi boshlandi. Ko'chatlar Nukus garnizonidagi harbiy qism va muassasalar hududlariga ekilib chiqilmoqda. Daraxtlar o'tkazishdan oldin unumsiz qum va tuproq olib tashlanib, o'rniga maxsus aralashmali tuproq substansiyalari qo'yilmoqda. Shimoli g'arbiy okrugi miqyosida yashil makon umummilliy loyihasi doirasida 21 mingdan ortiq mevali hamda manzarali daraxtlar harbiy xizmatchilar tomonidan ekildi. Albatta, yashil makon umummilliy loyihasida harbiy xizmatchilarimiz faollik bilan ishtirok etishlari davom etmoqda. Albatta, bu ekilayotgan daraxtlar kelajak avlodning sog'lom turmushi uchun o'z hissasini qo'shadi. Shu kungacha okrug tomonidan Qoraqalpog'iston Respublikasida 50 ming tol va terak qalamchalari, 10 ming tubdan ziyod mevali va 5 ming tubdan ziyod manzarali daraxt ko'chatlari ekildi. Mevali va manzarali daraxt ko'chatlarining 35 mingtasi Xorazm viloyatidagi harbiy qism va muassasalar hududlariga bo'sh turgan yerlarni obodonlashtirish maqsadida ekildi. Muhiddin Ergashev, Abdulaziz Abdusamatov, Hudud informatsion dasturi uchun. Qoraqalpoq xalqining o'ziga xos milliy qadriyatlardan biri o'tov, ya'ni qora uy hisoblanadi. U o'zining qurilishi, ko'rinishi bilan boshqa xalqlar o'tovlaridan tubdan farq qiladi. O'tov tiklashda ishlatiladigan ashyolar tayyorlaydigan ustalarni esa mahalliy aholi uchi deyishadi. Ma'lumotlarga qaraganda bu kasb ularga ota meros bo'lar ekan. Qoraqalpog'iston Respublikasining Chimboy tumanida ham ana shunday ota kasbini davom ettirayotgan hunarmandlar ko'p. Navbatdagi lavhada ulardan biri haqida so'z boradi. Chimboy tumani Qoraqalpog'iston Respublikasining eng tarixiy tumanlaridan biri. Hozirda Chimboyda ham boshqa tumanlar kabi ijobiy o'zgarishlar, bunyodkorlik ishlari amalga oshirilmoqda. Tumanga kiraverishda Qoraqalpoq xalqining buyuk shoirlari Berdaq va Kunxo'ja memorial muzeyi va maqbaralariga duch kelasiz. Aslida Berdaq va Kunxo'ja shoirlarining qabri Chimboy tumanidagi Qoraqum Eshon qabristonida joylashgan. Bu joyda esa ramziy qabr tashkillangan. Atrof obodonlashtirilmoqda. Cho'llar vodiyga aylanmoqda. Nukus shahridan deyarli 120 km uzoqlikda joylashgan tuman aholisi bugungi kunda hunarmandchilikni turli yo'nalishlari bilan band. Biz ana shunday hunarmandlardan biri Azamat og'a xonadonida bo'ldik. Bir necha yildan buyon o'tov tayyorlash bilan shug'ullanadigan hunarmandimiz nafaqat kasbini sevadi, balki milliy an'analarini jahonga yoyishni ham niyat qilgan. Ukin festival bo'ldi. 34 mamlakatdan qonaqlar keldi. 34 mamlakatdan qonaqlar kelgandan keyin o'zimizning qalbaq milliy qara uyini tanishtirdik. Qatarga da bordik. Qatarga da borganda O'zbekistondan o'nimetlar bordik. Qalbaqdan bir o'zim borib, milliy qara uyimizni tanishtirdik. Hozir aparib, keyin tanishtirib atamiz. Aparib. Sizlar bildirishatmi? Juda qiziqayotir. Bu qanday qilib ishlanadi? Basta biz hozir bu qo'l minneti hammasi ular stanokda bo'layapti ekanda. Naqshlarini ham stanokdan chiqadi deb. Birma-bir videolarini, fotolarini istayotgan qizlarimiz, bezikning qizlarimiz istaydi. Solan ben birma-bir videoga tushirib olib ketib, hammasini ko'rsatdim. Shu kezda ular qiz ag'ashni iyilayotganini, qanday istayotganini, minnetini ko'rib, ular juda baqa berdi. Mavsumga qarab o'tov bezaklari ham o'zgaradi. Aytishlaricha yozda mana shu kabi qamishlardan o'ralgan o'tovga chivinlar yaqinlasha olmas ekan. Bunda da apoy shi to'xqandada bularga arnovli o'zining jibimiz bor. Misol rezina aralashganki, endi bizlar istin chiqqan traktor mashina balonlarini hozir kunga olib atırmız. Endi shig'indiga sharilgan. Bu 20 yil, 30 yil davomida kunda, yog'inda, issiqda, suvda tursa-da uzilmaydi. So bekkemlik menga nada qo'yib olamiz, ham o'rtasini menga nada ko'zlik naqshi olamiz. Ko'zlik naqshi degan miniki, bu biz yerda 4000 kvadratik usulda bo'ladi. Bu jat nazarlardan saqlanma ma'nosida. Jishining farqi miniki, buning ortqi tarifi ham oldingi tarifi, buning ikki tarifi deb bir xil bo'ladi. Birdek bo'ladi. Ham bu narxamizdan to'xtaladi. Narxam shu qumliq yerda 2 yildan beri
су ішпеген қатты қамыс болады. Азамат оғы өз қонадонында мехмон үйлерін хам тәшкіл қылген. Хозырды бұ ерге келген хорижи мехмонлар Қарақалпақ милли маданиятыны көріш, өзге хос таамларыны бірге тәйірлеп, отов ясаш жарионыға гувоқ болышлары мүмкін. Ағашқа алдын су құйып аламыз. Су құйғаннан кейін бұл ағашымыз отта тұрады. 15 минут, 20 минут тұрады үлкен ағашларымыз. Одан кейін бір шеңберге алып, үлгімізге салып, ұшылап алып, илейміз. Бұларға 3 ағаштан кетеді. Бұл тоғын делінеді. Бастан ақтал кезінде тоғын қып иіп аламыз бұны. Бәр кезінде жылына бір мәрте істенеді. Бұл ақтал ағашымыз егіннен кейін тоғын болады. Тоғыннан кейін бұл қайттан және тез ағашымызға салып, бұны шаңырақ қыламыз. Қарақалпақ тілінде қарауыл номы білен аталушы отауларының нарқылары шәкілі ва диаметрдан келіп шығып 15 миллион сомдан 20 миллионгеше бағаланады. Тобары хориджиліктердің қызықшы артыпкен ұшбу отауларыны тез арада чет дәулетлерге хам жеткізіп беріш қарекетідамыз, дейді хунармандымыз. Сізге жеткізмекші болған хабар ва жаңалықтарымыз шулардан ибарат еді. Bizni kuzatishda davom eting, kelgusi dasturlarimizga qadar ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.